41 900 dollarga mingani tayyor Li 9. To'xtab tur, marhum, adashib ketdim. Qorin ochida hattoki gap ham kelmayapti. Man sizlarga Shef Alidan zo'r ovqat buyurtma berib qo'yganman. Ketdik, birga baham ko'ramiz. Bismillah. Ovqat ta'mi gap bo'lishi mumkin emas. Povur aka, bu ovqatni nomimiz nima o'zi? Aka, bu ovqatimiz nomi vaguri. Ammo qo'lingiz dard ko'rmasin. Bahosi 5 baho. Povur aka, sizlarda qanaqa xizmatlar mavjud? Baxtiyor aka, bizda Qo'qonda istalgan joyga yetkazib berish xizmati bor. Demak, mana issiqli kunlarda xalqda o'ylagan holatda hech qanaqa ovoragarchilik hojat yo'q ekanda sizlarda, aka. Xuddi shunaqa, aka. Sizlarga ham shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Shef Aliga aloqaga chiqa olasizlar. Bu videoni xonanda do'stlaringga jo'natib qo'yasizlar.